Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana, xudo xohlasa, yana yangi eshiklarimiz bitdi, o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xohlasa, bu yerda ikkita eshik, bitta romimiz bor. Kimga shunaqa eshiklar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Fasoniga kelsak, fasonimiz high fasonda bo'lgan. Original ruchkalardan qo'yib berganmiz, magnitlik. Oynalari йодовый, gulli bo'lgan, germetik bo'lgan. Xudo xohlasa, original narsalardan bo'lgan. Juda chiroyli, sifatli bo'lgan. Kimga shunaqa eshiklar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Nomerlarimiz 99lik 177 70 66. Доставка larimiz butun O'zbekiston bo'ylab mavjud. Vodiy bo'ylab установка larimiz mavjud. O'zbekiston bo'ylab установка larimiz ham bor. Agar ko'proq объем da kerak bo'lsa, bemalol O'zbekiston bo'ylab установка larimizni qilib beramiz. Yok, sen olsun, olsun.